Rivojlanmagan homiladorlik sabablari va oqibatlari. Bugungi mavzuyimiz mana shu haqda. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Muzlatilgan yoki rivojlanmagan homiladorlik ostida 21 haftagacha homilaning o'limini tushunish odatiy holdir. Shu bilan birga bachadonning kontakt faoliyati muzlatilmaydi va tashqi uterin qon ketishining belgilari yo'qdir. Ushbu patologiya qanchalik tez-tez paydo bo'ladi va uning turlari qanday? Noma'lum homiladorlik ularning belgilari kam 50-90% hollarda dastlabki bosqichlarda ro'y beradigan spontan abortlari deb ataladi. Ushbu patologiyaning ikkinchi navining ajratish uchun qabul qilinadi. Birinchisi anembrion, ikkinchisi embrion yoki homila o'limidir. Rivojlanmagan homiladorlikning birinchi varianti bilan embrion hech joylashtirilmaydi, ya'ni homilador qafasini rad qilishining to'g'ridan-to'g'ri yuzaga keladi. Muzlatilgan homiladorlikning asosiy sabablari nimada? Rivojlangan homiladorlikning sabablari shuningdek, uning oqibatlari turli xil bo'lishi mumkin. Bunday holda ushbu patologiyaning quyidagi asosiy sabablarini ajratib ko'rsatish mumkin. Birinchisi turli genetik infeksiyalar, ikkinchisi gormonal kasalliklar, uchinchisi ayolning qonida androgen miqdori ortishi, to'rtinchisi tiroid bezining kasalliklari, beshinchisi neurogendrin sindromi, oltinchisi reproduktiv tizimning kontrenal pamorfologiya malformatsiyasi, 7-si xromosoma anomaliyalari, 8-si qon koagulyatsiya tizimining buzilishidir. Bundan tashqari ijtimoiy biologik omillarni ham eslatib o'tishi mumkin emas. Ularning asosiysi ekologik vaziyat va energetiklarning erta jinsiy hayotidir. Muzlatilgan homiladorlikning qanday aniqlash mumkin? Vaziyatdagi o'zgarishlarga o'z vaqtida javob berish uchun har homilador ayol rivojlanmagan homiladorlikni qanday aniqlashni bilish kerak va nima qilish kerak? Dastlabki bosqichlarda 12 haftaga qadar asosiy simptom subyektiv va tabiatning belgilari yo'qotishidir. Ya'ni kecha sodir bo'lgan ko'ngil aynishi, qusish va taksikozning boshqa namoyishlaridan biri yo'q bo'lib qolgan bo'ladi. Keyinchalik muzlatilgan homiladorlik homilaning harakatlarining yo'qligi bilan ko'rsatiladi. Bundan tashqari homilaning rivojlanishi to'xtatish paytidan boshlab 5-7 kun davomida sut bezlari yumshatiladi va laktatsiya boshlanadi. Ushbu belgilar paydo bo'lganda shifokorga zudlik bilan xabar berish kerak. Rivojlanmagan homiladorlik ayolning sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shunday qilib, bachadonda o'lik homila 4 yoki undan ortiq hafta davomida topilganda organizmning umumiy intoksikatsiya belgilari mavjud bo'lib, bu homilaning tuxumning infeksiya natijasida yuzaga keladi. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Sizlarni qanday kasalliklar qiziqtirishi yoki qanday kasalliklar bezovta qilayotganligi to'g'risida kommentariyimga yozib qoldirsalaring, qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.